هاي جروبا ديجي لعتوزو مسلاح ما عملك يا عدل بس علي ما ماستر تنش مسلاح باي عدام ساغن مسلاح يا باي شو ناقد دل موارا وات هيچ اوزم كي كيلو عمي يا من بولار ملما ديدا باي انا ديدا شو ناقد انجو قارا واسس خم من عرصة دعنا ترناني جدا كر قدر واسس كيلا لاريزو شو ناقد قويميس انجو لانا اما نرسو انجو لي قور اسس ديدا باي بولار دم همه گیم بنا که اینجور کارش نصب کمیده دادم من قدرم بگی یکیم بالا جانم دوستم قد دوغلم ایت بارده وای وای سیکیم بارم سیکیم نوارم دیچه شو من ایتم اینده من نمه قدیشون که آزاده پاکیزا قدم مسئله نمشون که آزاده قدده قیم مشون طلب قلمنده کلیلارم دارم دوستم یو آنه دیده اوز اومه منو ترگم بیتگنه فقط زهر زقم گم بب قابده دیده سیپ من اونو بالا جانم شنقه دوده که من ایتم من هیچ کم های بالا سیپم من هیچ کم گه دادم یامالیق قمستم دادم من هم میره که شیرین سوز گپرسم اصاب کسمستم از منه اصاب بودمستم دادم من نیوره لرم ایمی من بالا ایمی من نوره لرم ایم یک جلت بودرم من بران تینگی باقر گنم کور گمستم دادم دستم ها نیروشت کلاسم گیده بازداری آده ایده پشت بیرده گفتی گفتی قاچ گیده دیگه من ایستم وای بالا هم دادم من دیگه شیرین سوز با ما بود دنیا ده دادم دیمه دیمه بالا جانم دیمه از من هم ایشان من دقمه بالا من دخم نه برم جا شوخ را ده این حفظ آج را گیگی من ایدم من دلم آرو باد بالا جانم دیدم اون اقا ملرین دیدم ممتا میخره بالا گیگی ترسن که بلا دارم آزین دا قانون کسی سم درسته بسم یو پاس گیلم یا وای من جا شوخ بگم من دیگه کلن ای قنقه من آده ارش قاب بگم من ارش قاب بگم چلی تل دیر دیدی هفته قول برلم یاشلیگم ده بیت چقدر تمرگم من اوزیم همه بشه رو بارو ایشاده ای کار دیده دیگه کلر مشه من به مجلی سیزو قول بلا ارگنده یوزی که تیمه سند بترم دا چپ که ارسه ایزم من بشه رس کات داری که در تی ارده چپ چرم اون گم ارسه ایزم بشه رس که تس چورم یا که اوشلو آگندم نه یا اوشلو آمگن اون من من اون دا ارقه که ارسه ایزم بید که تی ارده شنه کت دیگنده ای انتان من بیر دست شنه ایده یا ما کاته من خوازر که زمان ده کبچلین بخته گه افکت دیگن ارسه چکنده افکت بلا مده بر بلا لا خب تشیده بزن دور ده افکت دیگن ارسه با مده شون چون من اون ایرکه خزر لشم تو آی تا وارد باید امپا من دیگم نه بیتی دن سندر بیر اکی نون شه مرد فیلم بیم حاضر یورگم ده لیکن اکتا ایرانو اولدردو بی ایر گول درد و لکب کب کوی کم زنگه شنا کمایل آن نمرا لیم بکت کم ایو نه ایکن دمسا نمه دیگه نو تین تاکی تین تی تین تی تین تی تین تی تین تی وای نرگیز التماس بر عمل لب دورین پروست من او ایشلردن ارتوما یپمن دی خانه قلما این دی سیسیا ده ها کلن منی بیرلیب جکم گدر یمان لواز سیزن وای اوی جان من کورساشم بلا سیسیا حق دیگه پیش با دودم بلوالین بو اوی هر بیت دواله ده منی قلاغم بار چون دیزن ای مستری قوش سورم اکیلن معصبه ما بزر بر قلده دیگه شد دهین تامانه یو اصاب بزرگ سرک سرین قلب بار ورده کی ورده بار ورده کی ورده وای شو اویده نمیش بار مستر اید که نمیش بار چرچدم من دیده نمه قد چرچده اویو برکه قلش اشمه گازم ارش ماشین یوش دزمال قلش کری یوش اشمه ارتا وای بونه دستدن چی کاسه تاواغم قامده همه سنه سندرم چند بار چند قوارده وای مستری وای شو تو قصه ارینده که ایدش توانو اوزم تا پیرمان دی ارتا سنگانو سندرپ قویسین شو سندرپ قویگانینگی دولیسان دی ارتا ای مستر اکیلو نمیشتی قالده شکل جغالت کرد چک گیت دی وای ایشتی ایشتر قرقم هم اینده شو جون بایدن قصه در یه تورسی هم دی ارتا شنقه جانم که دیب گیت بو بزه باشقه نسه بزگم قیننانو یامانله ده دیشده لیکن اوزلار یامانلسه مایله کلین بیچاره لا هیچ نرسه دی آمیده توره ما یامبر یاقسه آیاقلر آغریده خار یاقسه خم آیاقلر آغریده عذابی گچ دالمین آخ دیده آزارلرده قالب کتگن آنم بار
savdo qildi bolam yaxshi yesin deb. Savdo qildi bolam yaxshi kiysin deb. Dadamga ham biroz yordam bo'lsin deb. Bozorlarda qolib ketgan onam bor. Ozorlarda, ozorlarda qolib ketgan. Bozorlarda, bozorlarda qolib ketgan. G'amim deya tolib ketgan, qorib ketgan. Go'zal onam bor, mening onam bor. Opa singillar tanish holatmi? Opang o'ziga issiqqina somsa pishirib keladi. Sen esa har doimgidek uni ovqatini yeyishni yaxshi ko'rasan. Yo'q, vijdoning qiynalmaydi. Aksincha, mazza qilib yeysan. Uni ustiga biz singili idish yuvishni yoqtirmaymiz. Bunaqa ishlarni idish yuvish bo'yicha jahon chempioni bo'lgan opalarimizga ishonamiz. Bu opalar hech ish qilishdan charchashmas ekanda. Hali uni qil, buni qil deyishadi. Robotmi bular? A biza ham bahona qilishdan charchamaymiz, lekin hali o'zi kiyib ulgurmagan yangi kiyimlarni kiyib endi juftakni rostlayotganingda opang kelib qolsami? Tamomsan, undan yomoni yo'q. Sen undan bir marta kechni iltimos qilasan, u esa har doimgidek yo'q deydi. Eh, afsus. Lekin menga baribir. Hay master, bormisan o'rta? Voy anu. Ish bilan ko'chaga chiqsam, ko'chada anu Nodira qora pashshani ko'rib qoldim shu desang. Voy to'xtatvapti deya. Voy. Boshlarim mortvardi, quloqlarim yevardi ya. Voy sharap tupas, o'chli deyurman. O'g'limga qiz qidirib deydi, ha, desam. Bitta joyga bordim. Menga qiz onasini gapi yoqmadi deydi. Ha, nima yoqmaydi, nima dedi desam? Mani qizim abetgacha ham uxlaydi. Kuydir pishirlarni ham bilmaydi. Mana repetitor yurib uyga kech keladi. Faqat o'qiydi mani qizim. Shuning uchun ham ro'zg'orga solmaganman-da, o'zingiz o'rgatib olasiz desa. Voy menga mani xizmatimni qiladigan, oyoq qo'lidan o'chaqnaydigan kelin kerak, menga to'g'ri kelmadinglar deb ketvaribdi. Voy, sen kimsan? Voy kimsan sen? Shunda ziyoli oila senga qizini beraman deyapti. Yo'lay, o'g'ling tirladanmi sen dedim. Voy mani kelinimni qaramasdi. Voy boshida baloni ham bilmasdi. Onasi hech vaqt o'rgatmagan. Voy o'ngacha sasi uxlardi. Hozir romkaga sop qo'yganman. Shu ro'zg'orga solganman. Mana qaynana boshim bilan o'zim o'rgatdim, master o'zim. Voy, hozir ko'rsang, hamma yo'ni o'zidan bilib qiladi. Voy, bu oldin Medlini edi, Medlini. Hozir skorsini uchkurib yuborganman. Endi hozirgi qizda shu deya o'rta. Kelin olsang, mana shu qiz tarbiya qilganday noldan o'zing o'rgatasan. Boshqa iloj yo'q. Hozirgi payt kelin surishtirish ahvolini qara o'rta. Voy, labi isho deymasmi? Kipriga yilpig'ish deymasmi? Shunisiga ham shukur deb kelin olishyapti. Gapiraman, ro'mollarim ham tushib ketdi. Endi mana Nodiraga keladigan bo'lsa, voy qisib kelin qo'vir, jon deb. Tag'in nima deydi? Voy, men palagi toza joydan qisqidirib olman, chunki o'zimni palagim toza deydi. Palagingga o'tchsin. Voy, gap keltirishini qara. Sharif tipa, sizga bu yetgan qizingiz bor-a? Uzatmaysizmi oboda? O'zim kelin qilib olardim deydi. Yo'q, men hali beri qizimni uzatmayman. Voy, men o'qitaman qizimni dedim. Voy, siz palagi toza joydan qisqidiravering. Baxtli bo'lsin o'g'lingiz deb ketvardim. Yo'q, abding qursin, palagingga o'tishkor. Va senga qizimni berganda mana shu qizim erib o'tib ketsa ham roziman, ha? Turting qursin. Men shuni faqat mana oyog'im tegidan chiqib kelaveradi, master. Asabimni buzib. Voy. Valerian kam qatti deyir, mana asabiylashdim. Senga gapiraman deb bo'pti. Keyin gaplashamiz. Ay, ashulli etmi har balo bo'g'ur. Voy, ashulli etmi tomoqlaring yirtilib ketsin. Ey, tur yo'qol. Nomingiz kim bo'ldi endi? Voy, abding qurg'urlar-a. Qani, qani o'z-o'zani eski maqom qo'shuvlarimizga. Voy, qanaqa eshitardi. Voy, qanaqa etardi. Bog'da bulbul sayraydi. Chamaning ichram voy shom bo'lganga o'xshaydi chamaning ichram yuragim voy ayon voy ha ijodga beligi tepasidan kelin
Vay yengiliğini zorra eşliyin. 8. dekabr kuni butun O'zbekiston bo'ylab Media Parkning barcha filiallarida barcha texnikalarga 70% gacha chegirmalar bo'lib o'tadi. Aksiya faqat bir kecha davom etadi. 18:00 dan 00:00 gacha. Oyjon, bu aksiyani har yili odamlar kutadi. Biz ham momentdan foydalanib uyimizga kerakli texnikalar olib olaylik. Hay kelin, so'ringchi Media Parkda plastinka bormikan? Plastinka? Nima u? Voy, shuni ham bilmaysizmi? Anu plastinka bo'ladi-yu, unda qo'yib qo'ysam-da aylanib, ashulla aytadigan plastinka. Plastinkani nima qilasiz, oyjon? Voy, nima qilardim, kelin? Shu uyga qo'yib qo'yaman-de. Eski milliy klassik qo'shiqlaringizni eshitib, choy shuldiratib o'tiraman. Voy, anu qo'shiqlar bay bay bay. Atmaga yutdim bog'ro o'zmi haram bo'lmasam. Nima deyapman, bu xotin nima dardda? Undan ko'ra Hoshimjon akamga aytaman. Hoshimjon aka, ana Media Parkda-chi? Bo'lmasam. Voy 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 voy. Voy, men bu talantim bilan-chi? Voy, davnim davni o'z kira olishim kerak edi, xo'pmi? Hay kelin, so'rang-chi, Media Parkda o'z kira sotmasmikan? Hay master, bismillah. Sen bormisan? Voy, telefon qilsam, telefoningni ko'targan o'rta. Voy, nabaralaringa berma shu telefonni. Hech senga bog'lana olmayapman. Nima demoqchi edim? Voy, ha, ana Mo'luni to'yiga nima qilamiz? Gruppada yozdingsan, o'zi ham o'tirgan ekan-da, shunga o'zingga telefon qilib qo'yqali dedim. Qara, men to'y qilganimda menga tog'arada 50 ta somsa qilib kelgandi. Keyin 200 mingsim to'yana bergan ekan, itdan pas. Pastga pas ketaman, mayli, men 100 ta somsa qilaman-da, 220 ming to'yana beraman. 20 ming ko'pida. Unga bo'ladi shu ham. To'g'risi-da. Voy, karlashma qara gruppada uni. Kelinimga mana bunaqa brilliant oldim, o'g'limga bunaqa oldim, voy Antaliyaga bilet oldim. To'y qilayotgan bittasanmisan? Maqtanmayul. O'z ko'rmaganini ko'rganib qismda bekor yetmaydi. Bittasanmi to'y qilayotgan? Voy, bizda ham qazo-qazolar bilan qudachilik qilamiz. Hech maqtanganimiz yo'q. Dang'illatib to'ylar qilganmiz. Hech maqtanmadi u. Tavba qildim. O'zi ana maqol bor, eshitganmisan? Ishtoni yo tizzasi yirtuvga kulibdi degan gap bor. Xuddi shundan deb bu mo'lu. Ja asabim o'ynamadi. Shunaqa karallab gruppada bor-u. Ey to'y qilmayver. Chiqarib yubor meni gruppadan. To'yiga ham bormayman shuni. To'yanani sandan berib yuboraman. Olib borib ber. Turquni ham ko'rgim kelmayapti. Hecha maqtangan odam yomon ko'raman. Oyi. Ha, qora trikoyim qatta edi. Voy, men qatta bilaman, qara shkafni. Qaradim, yo'q ekan o'tdi. Voy, unda bor xotiningdan so'ra. Ey, so'radim, bilmayman deyapti. Nima bilmas ekan? Endi men 25 ga kirib ho'kizdek bolaga men qaray yuraman. Nima uylantirdim bo'lmasa seni? Bir. Ey, bo'lar qol. Bizilgan sabim bizib. Hay kelin. Lapi oyjon. Qatta men hoshimni chitoni. Sanki bizga sebir. Bitta ivri iplon edi bular. Zolim qaynona. Ja, xotiningiz oldida qishanglab turibsiz. Ha, oyi. Ha, ish pishki bormaysanmi sen? Ha, oz ketaman. Ha, bormi sen? Nima qilib turibsan xotiningni pinjida? Yuvsan ham tez-tez. Ketdim men. Yo'l, xotin-qo'li. Hay kelin. Ha, bu rakvini o'lguryapti, chek bostirib yuboribsiz. Men mana aprel chistolda yaxshilab yuvinchilikka ketkizadi. Xo'p, bo'ladi ajon. Voy, ha bu ola o'lgur o'rgatmagandan keyin mana mana talab qilaman bu kelindan. Voy, bu tapchikalarni taxlab qo'ysa ham bilmaydi bu kelin jonivor. Voy, bepresatkini kelin olganman de, mana urdi xudo, urdi. Voy, mana mana turishini qara. Voy, voy mani xotin quloq o'g'lim, har kuni brusliga o'xshab, brus qilishi, turni qilishi biladi.
lekin meni burishatga jonivor taxlab qo'yishdi. Bilmaydi. Farosati yo'q bu uyda keladi. Hay moldan farqi yo'q bular. Meni buni yotishga qara, buni taxlab qo'ysa nima qiladi? Yo faqat men yashayman kina bu uyda. Kelib olgan odamga o'xshamayman. Vay. Chiqir solaverib, solaverib chiqir mashinamni ham oxiri mana buzishdi. Hay, kelin. Kelabi o'yjon. Hay, mana qarang kelin. Siz to'rtta paypo bilan ikkita tuzuqni qo'lda chayib qo'ysangiz, qo'lingiz uzilib tushadimi? Mana kelinlik davrimda mana kir mashina degan narsa bo'lmagan. To'g'ra, to'g'ra kilolab, kilolab kirlarni qo'lda yuvganmiz, o'lib qolmaganmiz. Uzr o'yjon. Hay, toba. Beli og'rimagan noy ishini ko'r. Bugundan boshlab kir mashinada kir yuvish yo'q. Kirlarni qo'lda yuvasiz. Tushundingizmi? Olib chiqing kir tog'alarni. Ay kelin. Men mana aprel ruchnoy parashyut yuvin kirlarni. Tag'in ruchnoy kir yuvib qo'llarim yorilib ketdi, g'ashim jona ketib jalib aqib yurmang bolamga. Bu ani qo'li yorvarmaydi bu parashyut. Keyin ani kirlardan priyatni kitib turadi. Faqat iltimos ekonom qilib ishlating, bu jonivor ham yarim kunda tugab qolmasin. Chiqalab, chiqalab yuving. Bir kir mashinani qadriga yetasiz. Xo'p bo'ladi ajon. Oy mashina qilib adapini berish kerak-da bu kelinlar. Tog'anam mancha yaxshi qaynana, mana yubdi. Farishta deyman. Hoy abdila qurmasin sizlarni. Adolik, adolik nadi ruzi, shaytonlik nadi ruzi. Yomg'ir yoqsa oyoqlari og'riydi. Qor yoqsa ham oyoqlari og'riydi. Azobiga chidolmayin oh deydi. Ozorlarda qolib ketgan onam bor. Savdo qildi bolam yaxshi yesin deb. Savdo qildi bolam yaxshi kiysin deb. Dadamga ham biroz yordam bo'lsin deb. Bozorlarda qolib ketgan onam bor. Ozorlarda, ozorlarda qolib ketgan. Bozorlarda, bozorlarda qolib ketgan. G'amim deya tolib ketgan, qorib ketgan. Xasta onam bor. Assalomu alaykum. Assalom. Keling, xo'shsiz. Nima dori kerakda? Haligi nima deb so'rashsam bilmayman. Ha, mayli, uyalmang. Tushundim, tushundim sizni. Siz 5-chi odamsiz. A, yo'q. Usligi nima bo'ldi? Eh, erkaklar, erkaklar. Xoz beraman. Xoz. Faqat 100 taligini berdim-da. 100 talik edi. Ha, 100 talik. Mana qarang. Lekinchi zo'r ko'taradi. Ayo'g'i? Ha, rosta. Yo, tushundim. Rahmat. Lekin menga boshqa narsa, bilasizmi? Ana Aa, bo'ldi. Zo'r bor uyamchi. O'zi vazirlikka bordi, xos olib beraman. Buchi yaxshi. Yirtilib ketmaydi. Bu narsa emas. Ha. Haligi qizlarni aqlas deyu. Naqa demaysizmi? Buchi zo'r ichidan 7 ta chiqadi. Namlikni zo'r ushlab beradi. Yo, tushundim. Rahmat. Lekin menga boshqa so'ragani sal uyalyapman. Endi berasizmi, yo'qmi? Ayyo, bera olmayman men. Ruskachilarning nomeri bor. Shuna telefon qilas, rasmlarini tashlaydi, tanlaysiz, zof-zofga jo'natib yuboradi. Ay qarang, men siz iboli, xayoli, yaxshi qiz deb o'ylagandim. Nima deb o'ylayapsiz? Nimalar tavsiya qilib tashlayapsiz? Uyalmaysizmi? To'g'risini aytsam, men sizdan telefon nomer so'ragani kirgandim. Yana o'zim ishlatganman deysiz. Uyat-e. O'zingiz kirdingiz. Otini bilmadingiz, boshingiz ushadingiz. Biz psixolog bo'lishimiz kerak. Men sizga bosh og'riq dori berdim. Mana, Trimol 100 taligi. Dalinis ko'tarib olish mumkin, tekshirish kerak. Bu nimagadir havo yaxshi emas. Gedri oyoqqa kiyiladi, ichidan ikkita chiqadi.
Bu vazilili, oyog'izni ushadingiz-ku. Rezinkasi ham zo'r, yaxshi cho'ziladi. Suskachining nomerini berdim. Suska qolmagan, yaxshi firma suskasi bor edi. Bola taqadigan pampers berdim. Farzandingizga bo'lsa kerak deb o'yladim. Tavba qildim. Unaqa qilmaydi, xayolingiz buzuq bo'lib. Uzr, yaxshi qiz. Bir-birimizdan tushunmadik. Siz juda ham ibolli, xayolli, aqlli qiz ekansiz. Menga juda ham yoqdingiz. O'zim to'g'ri sizni yaxshi ko'rib qolib kiruvdim-da, yoqdingiz. 36 ga kirib hali uylanmaganman, qarang. Qachon onam sovchilikka jo'nating. Roziman. Faqat bitta sigaretdan oling. Siqilib ketdim-da, chakshiling. Nima?